Blogerlar kontent qidirib yurish shart emas, o'zi kelib oyog'im bilan. Ya'ni keluvdimda pastga tushsam, eshigim qulflanib qoldida, ocholmayapman. Bori kalitim ichida qolib ketgan, eshigim qulflanib qoldi. Nima qilishni bilmay o'tiribman. Bittasidan iltimos qildim, mana bu yerda paneli bor, o'shani ochib qo'limni tiqib ko'rmoqchiman borib. Mana senga o'sha kalit deydiyu. Hozir harakat qilyapmiz. Bittasi keldi yordamga, kalitingni berib tur degandim. Mani instrumentlarim bor, mana buni ochib ko'ramiz deyapti. Ishqilib приключения deydiyu. Tirishayotgan tiqib hozir bo'shatib oldim, endi yechaman buni. Заебал, charchab ketdim, qo'llarim ham shinib ketdi. Kirdida qo'lim, o'chirdimda, kalit tushib ketib qoldi. Borib topolmadim, mani barmog'im uchib turibdi. Alamli joyini aytayin, yomon alam qiladigan joyini. Mana bu yerdan kiroldimda, qo'limni tiqdim, o'chirdimda, kalitga qo'lim yetdida, o'chib barmoqni o'chi deydi. Shundoq o'chiruvdim, qo'limdan kalit tushib ketsa bo'ladimi polga? Shunaqa alam qilib ketdi bori. Eshik ochib beruvchilarni chaqirdim, endi o'tiribman. Trakka o'chira oldim, kalit yerga tushib ketdi. Shunaqa alamli vaqtlar. Yuribman mana Amazonni ichida, eshigim quploq, Locksmithni poylab o'tiribman. Yetmaganiga yukimda ham muammo, пустой treyler olib chiqib ketishim kerak edi, o'sha ham muammo bo'lyapti, bermayapti. Что-то ani kirayotganimda noto'g'ri registratsiya qilib qo'ygan. Ishqilib muammo ketiga muammo. Taslim bo'lmaymiz endi, hayot shunaqa ekan. Yo bo'lmasa zerikib qoladida odam mana shunaqa muammolar bo'lmasa. Mana locksmithchi ham keldi, eshigimni ochyapti, harakat qilyapti. Shu boshida chaqirib qo'yaversam bo'lar ekan. Yo, ochish yo'lini bilaman, o'zimni trakimga o'xshagan trak kaliti tushadida, lekin unaqa trak yo'q ekanda. Qidirib bitta eski model bor ekan, o'shanikini qarab ko'rdim, o'xshamadi. Kapotini ochib qo'l tiqib ochsa bo'ladigan joyi bor edi, o'shani ham qildim, lekin afsus, nadomatlar bo'lsinki, kalit yerga tushib ketib qoldi. Endi oxiri chaqirdim, baribir taqdir shunaqa ekan. Mana trakchini hayoti, zerikishi yo'q. Va nihoyat ochildi deydiyu. Ochdik, ochdik. Mana shu bola ochib berib ketdi trakimni. Hammaga rahmat.